O'g'lingiz emasmanmi? Tfu, sasig'iga chiqib qolibman-da. Bu meni o'yinchog'im, tegmanglar. Ana endi beshikka yotamiz, o'g'lim. Jonajon, o'g'lingizga boshqa beshik olib bering. Bu meni beshigim. Siz kimsiz? O'g'rimi? Uyingdagi eng qimmat narsani olib chiq. Mana shu ukamni deb menga qarashmayapti ham. Yo'q, qani? O, qimmat bo'lsa kerak. Bu nima qilganingiz, o'g'lim? Axir ukangiz u bu. Shukurlar, ukangiz qani? Ukangiz qani, berahm? Daxl menda-da, sharmanda qilib. Undan ko'ra o'tiring, mazza qilib ovqatlanib ketamiz. Ko'nglim sezyapti, ukangiz mana shu yerda, o'g'lim. Yo'q. Qani bo'lmasa? Hozir eslab olay dada, yangi zamon oshxonasiga keldim. Qozon kabob yedim, shashlik yedim. Ukam esa. Ay yuragim, skori chaqiringlar. Mana ukam dada, boshqa bola ajratma. Skori musha.